2022 yıl 19 dekabr kuni Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limiga haydovchilikka nomzodlarni imtihondan o'tkazish jarayonlarida haqqoniylik va shaffoflikni ta'minlash maqsadida xizmat olib borayotgan yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan nazariy imtihon jarayonida o'zining shubhali harakatlari bilan e'tiborni tortgan fuqaro ko'zdan kechirilganida uning yonidan antiqa qurilmalar topildi. Holat xolislar ishtirokida hujjatlashtirilib, tuzilgan dalolatnomaga asosan nomzod imtihondan chetlatildi. 24-chi kompyuterga o'tirib, nazariy imtihonlar topshirish jarayonida qandaydir mikrofon, Wi-Fi tarqatuvchi qurilmalar bilan yonida olib kirganligi aniqlandi va bu to'g'risida tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Fuqaro bilan suhbat jarayonida bir necha marotaba imtihonlardan o'ta olmagani va o'zining tanishi bilan ushbu qurilmani ixtiro qilib, test sinovlaridan osonlik bilan o'tishni reja qilganini aytadi. Hozir mana sizga imtihon jarayonini boshqatdan uyushtirib berdik, birorta savolimizga javob bera olmadingiz. Demak, o'qimagansizlar. Siz kelajakda mana shunday savod bilan yo'llarga chiqib, transport vositasini boshqarib, yo'l transportasini yuzaga keltirmasligingizga kafolat bera olasizmi? Siz belgilarni bilmaysiz-ku. Yo'l harakati qoidasini bilmayapsiz. Imtihonda mana shunday tartibda noqonuniy, to'g'ri kelmaydigan xatti-harakatlar bilan o'tmoqchi bo'layapsiz. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan aniqlanyapti. Quyidagilarga aytasiz, o'ziga o'xshagan tengdoshlaringizga yoki mana shunday fikrda yurganlarga nima maslahat berasiz? Ikkinchisi, bu yo'lga kirmasin. Bo'lganicha o'zini ilmi bilan bir kun oldin bo'lmasa boshqa keyin olib. Biz ushbu yigitning kashfiyotchilik mahoratini rivojlantirishi va kelajakda ezgu maqsadlar yo'lida xizmat qilishini qo'llab-quvvatlaymiz. O'ylaymizki, bugungi hodisadan xulosa chiqarib, bugundan yo'l harakati qoidalariga oid bilimini oshirish uchun o'qib izlanadi.